turganimdan bag'oyatda xursandman barchangizni avvalambor shu yurtimizga kirib kelgan yangi yil bilan ikki ming yigirma to'rtinchi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman barchangizga xonadoningizga tinchlik totuvlik baraka tilayman omad tilayman ilohim shu ikki ming yigirma to'rtinchi yil barchamiz uchun omadli yil bo'lsin sog'lik bo'lsin salomatlik bo'lsin aynan kimdir qaysidir maqsadda orzu maqsadda o'sha yilni kutayotgan bo'lsa o'sha yilni tugatishni xohlayotgan bo'lsa hamma niyatlarini hamma rejalarini maqsadlarini hammasiga erishishini tilab qolaman barchangizni kechki seminarimizda ko'rib turganimdan xursandman kech kechbo'lganiga qaramasdan vaqtingizni ayamasdan shu ma'lumotlarni eshitish uchun o'zingizni sog'ligingizda befarq bo'lmaslik uchun video chatimizda xush kelibsiz deb aytaman o'tgan safar juma kuni osteoporoz to'g'risida ma'lumot berib o'tgan edim bu safargi seminarim osteoartroz kasalligiga bag'ishlanadi ya'ni bular aytilishi bo'yicha bir biriga o'xshash bo'lgani bilan suyak to'qima kasalliklari turiga kirgani bilan lekin bu ikkita kasallik ya'ni osteoparoz bilan osteoartroz degan kasallik bir birisidan <laughs> judayam farq qiladi umuman olib qaraganda osteoartroz bu nima osteoartroz ə, qaysi holatlarda kelib chiqadi qaysi holatlarda osteoartroz ə, bilan kasallanamiz va ushbu kasallik kelib chiqqandan keyin siz bu osteoartroz ekanligini qayerdan bilasiz Bu, e, kisallik, va bu kasallik qanday belgi beradi sizga qanday belgilarni sizda namoyon qiladi qaysi yoshda uchraydi va bu kasallikni davolash uchun nimalardan foydalanish mumkin degan quyidagi bir qator savollarga berib o'taman bugungi seminarimda umuman olib qaraganda osteoartroz degan kasallik hozirgi kunda bizning davlatimizda bizning yurtimizda judayam e, keng tarqalgan ayniqsa ayollar orasida bu kasallik sakson foiz sakson besh foizini ayollar osteoartrozi e, tashkil qiladi buni ham seminarim e, nimasida qatorida baribir o'taman gapimni orasida ma'lumotlarimn orasida sizlarga tushuntirib o'tib ketaman nima uchun ayollar o'rtasida osteoartroz ko'p uchrashini aynan bu kasallik hozirgi kunda juda yam ko'p uchraydi e, qaysidir bir diagnozga qarayman desangizlar uyingizda e, xonadoningizda qirq qirq besh yoshdan o'tgan inson bo'lsa o'sha insonlarni hammasida tizza bo'g'im suyaklarini og'rishlari harakatlarda qiynalishlar masalan o'tirganda turolmaydi biror bir engashganida o'zini vaznini ko'tara olmaydi o'sha holatlar uchrab turganligini eshitib turasizlar ya'ni tizzam og'rib turibdi oyog'im og'rib turibdi degan gaplarni ko'p eshitasizlar osteartroz kasalligi bu bo'g'im kasalligi hisoblanadi ya'ni bo'g'im yallig'lanishi kasalliklari hisoblanadi bu kasallik nimadan kelib chiqadi va qanday belgi beradi birinchi kelib chiqish sababi bu aytib o'tamizki ortiqcha vazn har bir insonda mana semizlikka moyillik bo'ladigan bo'lsa ortiqcha vazn hisobiga o'sha suyaklardagi mo'rtlashuvlar yallig'lanishlar ya'ni qon aylanish buzilishi qon organizmimizda qon aylanish sistemasini me'yordan tashqaridan buzilishidan kelib chiqadigan kasalliklardan biri hisoblanadi bu kasallikni o'zi o'sha suyagimizni ichida to'qimalarni yaxshi shakllanmasligi ularni birikib turadigan bo'g'imlarni orasidagi tog'ay tolalarini uzilishlari va o'sha tog'ay tog'alarida ellikta mineral va mikroelementlarni o'n ikkita amino kislotani yetishmasligidan kelib chiqadigan asosiy kasalliklardan biri hisoblanadi ayniqsa birinchi sababi bu semizlik ikkinchi sababi nosog'lom ovqatlanish ya'ni bizni ovqatlanish ratsionimizda gazli ichimliklar ko'p miqdorda kofe iste'mol qilish yana energetik ichimliklarni ko'p miqdorda iste'mol qilish spirtli ichimliklarni ko'p miqdorda iste'mol qilish va o'sha hayotimiz tarzida fast fudlarga mana hot dog chizburger gamburgerlarga ko'proq o'zimizdagi moyilligimizni kuchaytirish va o'shalar bilan ko'proq oziqlanish asnosida sababida osteoartroz kelib chiqadi uchinchi sababi bu kam harakatlik ya'ni o'sha kasbini faoliyatidan kelib chiqqan holatda kompyuter oldida ko'p soatlab o'tirish harakatsizlanmaslik ya'ni o'sha ish jarayonida o'zini kasbi jarayonida kam harakat qiladigan insonlarda osteoartroz kelib chiqadi endi keyingi sababi bu og'ir mehnat bilan shug'ullanish ya'ni og'ir yuklar ko'tarish ya'ni og'ir ishlarda ishlash işlər, tana vazniga ortiqcha keladigan ikki barobar bir barobar ortiqcha keladigan yuklarni ko'tarish umuman tog'ay bo'g'im suyaklariga kerakli miqdorda ko'p e, yuk yuklash ya'ni buni bizar нагрузка deb aytamiz o'sha нагрузка ko'proq berish oqibatida osteoartroz kelib chiqadi keyingisi bu e, sport bilan shug'ullanadigan insonlarda og'ir atletika tosh ko'tarish o'sha shtanga ko'tarish o'sha og'ir e, yuk ko'tarish bilan shug'ullanadigan sportchi e, insonlarda ham osteoartroz kasalliklari kelib chiqadi umuman biz osteartroz kasalligini qanday holatlarda kelib chiqqani umuman osteoartrozga chalinganimizni qayerdan bilamiz endi shunaqa savol tushadiki mana kechqurun tizzam og'riydi bo'g'imlarim og'riydi bu osteoartroz ekanligingizni siz o'sha bo'g'imlaringizdagi og'riqlarni judayam sekin tarzda o'tib ketmaydigan og'riq sifatida mana juda ham qattiq og'rimaydi juda yam sekin og'rimaydi bir xil me'yorda lekin o'tib ham ketmaydi bu og'irlik o'sha og'riqlar sekin miqdorda suyaklarni bo'g'imlarni orasida kechadigan og'riqlardan bilamizki bizda osteartroz boshlanganini osteartrozlar ma'lum bir e, nuqtalarda bo'ladi kimlardadir tizzalarida bo'ladi kimlardadir yelkasida bo'ladi kimlardadir tos suyagida bo'ladi <coughs> o'sha qayerda qaysi nuqtada rivojlanishiga qarab turib bular har xil e, aytiladi mana tizzalarda rivojlanadigan astiartrozlar bular gioartroz giosartroz deb aytiladi o'sha tos suyagida rivojlanadigan astiartrozlar bular koksartroz deb aytiladi yelkalarda bo'g'imlarda qo'llarda rivojlanadigan va oyoqni pastida to'piqda rivojlanadigan asti o'sha og'riqlar bular astiartrozlar deb ataladi ayniqsa qanday holatlarda sezadi buni inson o'sha kechquruni soat o'n to'qqizu nol noldan keyin og'riqlar boshlanadi e, tizzalarda <coughs> aynan o'tib ketmaydigan og'riqlar bo'ladi va tizzalarda harakatlar cheklanadi mana e, bukilmaydi yaxshi harakatlanmaydi o'sha og'riq hisobiga insonlar o'sha tizzalarini bukmaslikka o'zini oyog'ini e, ki, harakatsiz qilishga harakatga keltirmaslikka harakat qilishadi endi ikkinchi belgisi bu ertalab turgan holatda suyaklaringiz karaxt holatda bo'ladi karaxt degani mana ertalab turgan paytingizda sal harakatlanishingiz uchun sal o'tirib olishingiz kerak sal sekin o'rningizdan turishingiz kerak agar o'sha holatlar kuzatilsa suyaklaringizda karaxt holatlar kuzatilsa bilingki siz osteoartroz kasalligiga chalingansiz endi o'sha karaxt holat ertalab turgan paytingizda o'tib ketadi agar siz osteoartroz bo'lsangiz agar bu holat bo'g'imlaringizdagi holat karaxt holatingiz o'tib ketmasa bilingki siz bu osteoartroz emas bu poliatrit ya'ni bo'g'im kasalligini sal boshqacha turiga o'xshab ketadigan revmato poliatrit kasalligiga aylanish ehtimoli bor degan kasalliklar turiga kiradi umuman olib qaraganda ıı, bu og'riqlarda qanaqa qo'shimcha mahsulotlar beriladi umuman osteortrozga ki kimlar chalinadi o'zi aslida qirq yoshdan o'tgan har bir inson osteoartroz bo'lish ehtimoli kuchli bo'ladi ayniqsa ayollarda nima uchun ayniqsa ayollarda degan savolingizga javob beradigan bo'lsam umuman olib qaraganda ayol kishida klimaks davri ya'ni o'sha menopauza davri bizda qirq e, yosh yaş, qirq besh yoshdan keyin boshlanadi hozirgi davrda mana fast foodlar davrida gazli ichimliklarni e, iste'moli oziq ovqat iste'molimizga ko'p kirib kelgani ta'm beruvchi rang beruvchi mahsulotlar umuman oziq e, ovqat sanoatida umuman ovqatlanadigan ovqatlarimizni tarkibida ortiqcha gmolar ya'ni ta'm beruvchi vositalar ortiqcha pripravalar kirib kelganligi oqibatida ayol kishini organizmida garmonal o'zgarishlar kelib chiqadi ya'ni modda almashinuv jarayoni boshlanadi ikkinchidan ayol kishida bu gormonal o'zgarishlar bu stresslardan ya'ni asab o'sha hayotdagi qaysidir bir muammolardan kelib chiqadigan stresslardan kelib chiqadiki modda almashinuv jarayonini buzilishi endi o'sha klimaks e, davri hozirgi kunda o'sha sabablarga ko'ra stresslar oziq ovqatimizga ko'proq sun'iy ovqatlarni kirib kelganligi sun'iy qo'shilmalarni sun'iy narsalarni biz ko'proq iste'mol qilayotganligimiz har xil gazli ichimliklarni ko'proq iste'mol qilayotganligimiz oqibatida ayollarda klimaks davri sal erta boshlangan hozirgi kunda sal ertaroq bu belgilarni nuqsonlarni beryapti aynan bu qirq yoshdan keyin boshlanadigan tizza bo'g'im kasalliklari ayol kishida menopauzadan kelib chiqadiki o'sha menopauza davrida ayol kishini organizmida estrogen degan garmonni pasayishiga olib keladi estrogen garmoni nima vazifani bajaradiki ayol kishini organizmida ya'ni kaltsiyni ishlab chiqarishda va to'g'ri taqsimlashda qatnashadi bu garmon endi ayol kishi menopauzadan keyin bilingki mana uyingizda ellik ellik besh yashar ayollar bo'lsa onangizmi buvingizmi bo'lsa so'rasangiz tizzam og'riydi deydi man yuz foiz bunga aminman ularni albatta tizzasi og'riydi chunki o'sha e, estrogen garmon menopauzadan keyin kamayib ketganligi oqibatida organizmda kalsiyga nisbatan ehtiyojlik seziladi aynan o'sha e, kalsiyga nisbatan ehtiyojlik sezilganligi uchun organizmda kalsiy moddasini tushib ketganligi uchun kalsiy yetishmasligi uchun suyak to'qimalarini birikmalari to'g'ri shakllanishdan to'xtaydi va ularda to'qimalar yetishmovchiligi kelib chiqadi to'qimalar yetishmovchiligi esa bizni osteoartroz kasalligiga uchrashimizga sabab bo'ladi agar biz buni vaqtida oldini olmasak biz buni vaqtida davolamasak o'sha osteoartroz as o'zidan asorat qoldiradiki buni ikkinchi asorati suyak yemilishiga olib keladi ya'ni osteoartroz borib borib suyak yemirilishiga aylanish ehtimoli kuchli bo'ladi buni qanday aniqlash mumkin rentgen e, apparatida bu e, o'sha bo'g'im suyaklari o'zgarganmi holati qanaqa e, uni qiyshaymaganmi vazni pasaymaganmi holati kichraymaganmi shunga qarab turib e, o'sha suyak yemirilishiga aylanmaganmi o'sha holatlarda bilinadiki rentgen apparatida bu osteoartrozni e, yaxshi aniqlasa bo'ladi endi agar biz vaqtida e'tibor qilib vaqtida o'sha osteoartrozga chalinmasdan burun kalsiy magniyli preparatlarni o'sha bizni suyagimizni to'qimasini shakllantirish uchun kerak bo'lgan ellikta mikroelement va o'sha aminokislotalarni minerallarni vaqtida organizmga biz to'yintirib tursak berib tursak bu kasallik sifatida namoyon bo'lmaydi va biz osteoartroz kasalligiga chalinmaymiz endi shunaqa bir savol tug'iladi ya'ni o'sha osteoartroz kasalligiga chalingandan keyin og'riqlar kuchli bo'lsa nima qilish mumkin meditsinada buni uchta usuli bor birinchi etapda og'riq qoldiruvchi dorilarni iste'mol qilish o'sha og'riq kuchli bo'ladigan bo'lsa shu insonda og'riq unga diskomfort berayotgan bo'lsa o'sha og'riqlar ko'chuvchi bo'lsa bo'g'imlardan bo'g'imlariga ko'chsa kechqurunlari uyqulari buzilsa bu og'riq qoldiruvchi tabletkalardan ya'ni tibbiyotda foydalanadigan tabletkalardan deklafinat deklaberil degan e, tabletkalarni iste'mol qilib og'riqni qoldirish mumkin uchta etapda davolanadi osteartroz og'riq qoldiruvchi dorilar bilan biologik faol qo'shimchalar bilan fizioterapiyalar bilan agar uchta narsani vaqtida biz qilsak osteoartrozni davolashda samarali yo'l tutgan bo'lamiz osteoartrozlar 2 darajada bo'ladi ya'ni 1 darajasi bo'ladi osteartrozni osteoartrozni ikkinchi darajasi bo'ladi birinchi darajasida organizmga kerakli bo'lgan kalsiy minerallarni vaqtida iste'mol qilib uni oldini olsangiz siz osteoartrozni mutloq davolaysiz ikkinchi darajasida agar og'riqlar kuchli bo'ladigan bo'lsa o'sha men aytgan degan tabletkalar bilan birgalikda biologik faol qo'shimchalarni iste'mol qilib keyin e, fizioterapiyada lecheniya qilsangiz bu juda yam maqsadga muvofiq bo'ladi lekin bitta narsani ogohlantirib o'tmoqchiman o'sha fizioterapiyalarda elektroforez ya'ni o'sha forezlarni qilinishi ayol kishilarda sal ehtiyotkorlik bilan e, e'tiborli bo'lib e, murojaat qilishingizni xohlayman физлечени e, ya'ni ayollarda bu narsa onkologik kletkalarni uyg'otishga sabab bo'lib qolmasin o'zingizni yaxshi ko'rikdan o'tkazgan holatda keyin shu nimaga keling xulosaga kelingki aynan elektroforezda va fizda siz o'zingizga ehtiyotkorona yondashishingiz kerak mana ayollarda tushuntirib o'tdim qanaqa holatlarda rivojlanadi va qanaqa holatlarda kechadi bu kasallik erkaklarda spirtli ichimliklarni ko'p miqdorda iste'mol qiladigan Iı, tana vazni juda yam yuqori bo'ladigan ya'ni semizlik gazli ichimliklar energetika hozir juda ham urf bo'lgan energetik ichimliklarni iste'mol qilish ya'ni energetik ichimliklarni ko'p miqdorda iste'mol qilish muntazam iste'mol qilish oqibatida e, kompyuterni oldida harakatlanmasdan uch to'rt soatlab qolib ketish yoki undan ham ko'proq e, vaqt o'tkazish o'sha holatlarda osteoartroz erkaklarda rivojlanadi endi bu kasalliklarda qaysi biologik faol qo'shimchalarni iste'mol qilsa bo'ladi degan savolingizga javob berib o'tmoqchiman hozir mana osteoartrozda ko'p e, biz qo'llayapmiz mana beliver beverly kompaniyasini o'sha şey, e, yaponskiy активный koralовый kalsiysi va koenzim o'zi osteartrozda e, ikkita preparat juda yam muhim hisoblanadi bitta preparat kalsiyga to'yingan o'sha e, minerallar tarkibi bo'ladigan bo'lsa biz suyakni to'qimasini rivojlantiradigan o'sha minerallar aminokislotalar kerakli bo'lgan mikroelementlarni beradigan bo'lsak ikkinchi mahsulot bu kollagenga boy bo'lgan mahsulotlar ya'ni kollagenni o'zi tarkibida kollagen saqlovchi bo'lgan biologik faol qo'shimchalarni iste'mol qilish orqali asteartrozni davolash mumkin endi umuman olib qaraganda qaysi yo'lni tanlagan ma'qul degan savol tug'iladi aynan meni o'zim hozirgi kunda mana yaponiyadan olib kelinadigan dengiz kalsiy ya'ni dengiz aktiv koral kalsiysini ko'pgina osteoartrozlarda qo'lladik juda yam yaxshi natijalarni ko'rsatyapti ya'ni bu mahsulot ayniqsa hammasi birda deganda buni tarkibida ham oltmish mineralga ega bo'lgan mikro va makro elementlar judayam ko'p oltmishta ellikta emas o'zi suyagimizga ellikta e, mikro va makroelement yetishsa buni tarkibida o'ntaga ko'p ya'ni oltmishta mikro makro elementlar bor va yuz foiz tabiiyligi bilan bu judayam yaxshi so'riluvchan hisoblanadi buni tarkibida mana e, bitta kurs deydigan bo'lsak llagn o'zini tarkibida kollagen saqlovchi ko enzin k degan ferment bor ya'ni kollagen parchalanishini oldini oladigan ayni muddaoki e, bu mahsulotimiz osteoartrozda juda yam yaxshi samara beradigan mahsulotlardan biri hisoblanadi darajasiga qarab turib bu qanday iste'mol qilinishi e, bizni monitoringimiz asosida ya'ni tavsiyamiz asosida ko'rib boriladi endi bu qanday mahsulot nima uchun e, tarkibida 60 ta mikro va makro elementni saqlaydi minerallarni saqlaydi degan savolingizga javob beradigan bo'lsam bu mahsulot o'zi bitta insonga olti oyga mo'ljallangan mahsulot ya'ni osteoartrozni davolash olti oy davom qilsagina o'z samarasini beradi uch oydan olti oygacha osteartrozni darajasiga qarab davolanadi agar osteoartroz olti oydan kam holatda davolanadigan bo'lsa u o'z natijasini yaxshi bermaydi chunki suyagimiz bizni olti oyda kerakli bo'lgan minerallarga to'yinadi olti oy vaqt ketadi bu suyagimizni to'liqligicha mikro makro elementlarga e, ki, e, va minerallarga to'yintirish uchun umuman olib qaraganda yaponiyada joylashgan korporatsiyasi o'sha mahsulotni tavsiya qildiki aynan yaponiyada ham boshqa rivojlangan to'qson uchta davlatda bu mahsulot birinchilardan osteoporoz va osteoartrozni davolash uchun eng yaxshi tabiiy vosita deb topildi umuman olib qaraganda bu mahsulot bengit mahsuloti hisoblanadi aynan bu mahsulotda mana beliver kompaniyasi sh bilan 49 yilga shartnoma imzolagan holda mana 2015 yildan buyon mana shu tabiiy vosita bizni o'zbekistonimizda ko'pgina kasallarni davolashda ishlatilyapti qo'llanilyapti va juda ham yaxshi mana kommentariyalar, juda ham yaxshi отзыв olyapman hozirgi kunda ya'ni o'sha osteoartroz kasalligi bo'yicha chunki bir kunda mana 10-15 ta kasallikka biz diagnoz beradigan bo'lsak ko'rib chiqadigan bo'lsak o'shalarni teng oltmish yetmish foizi artroz bilan keladi ya'ni o'sha mrt analizlarida kasallikka qo'shimcha ravishda osteoartroz ham aniqlanadi bu insonlarda umuman nima uchun bu mahsulot yaxshi natija beryapti degan savolingizga javob beradigan bo'lsam inson organizmida kalsiy yetishmasa birinchilardan bo'lib osteoparoz va osteoartrozni rivojlanishiga va o'sha kasallikka ki, olib kelishiga sabab bo'ladigan asosiy vositalardan biri aynan ovqatlanish ratsionimizda bizda kundalik doza bor agar siz mutloq sog'lom hayot kechirmoqchi bo'lsangiz bir kunda o'zingizga kerakli bo'lgan energiyadan foydalanmoqchi bo'lsangiz ishdan kelgan paytingizda boshingiz og'rimasligini xohlasangiz holsizlik sezma sezmasangiz kuchli kuch quvvatga to'la bir sog'lom inson bo'lishni xohlasangiz sizga organizmingizga umuman to'qimalaringizga umuman hujayralaringizga kuniga ikki gramm kalsiy kerak bo'ladi o'sha ikki gramm kalsiyni biz o'zi aslida oziq ovqatdan olishimiz kerak lekin hozirgi ratsionimizda o'sha fast fudlar gazli ichimliklar organizmimizga ko'p miqdorda kirib kelganligi oqibatida bizni oziq ovqatdan kirib kelgan kalsiylar ko'proq parchalanyapti va hujayramizgacha yetib bormayapti hozirgi kunda aynan kalsiy yetishmasligi osteoparoz osteoartrozdan tashqari bu anemiyaga ham sabab bo'ladi inson organizmida kalsiy yetishmasligi inson organizmida kislotali muhitni ko'payishiga olib keladi ya'ni o'sha organizmda kislotali muhit ko'paydi degani bu bir qancha kasallarni o'ziga chaqirib oladi hali kislotali muhit bo'yicha ph balans bo'yicha umuman qon tarkibida nima uchun e, kislota ko'payadi nima uchun e, insonda o'sha e, jig'ildoni qaynashi o't tifagida xolestistit oshqozonda yaralar kelib chiqishi to'g'risida oldimizdagi e, juma kuni e, batafsil to'xtalaman aynan e, o'sha oksidlanishni kamaytirishda judayam yaxshi qo'l keladigan mahsulotlardan biri umuman kalsiy yetishmasligi inson organizmida mushaklar qisqarish qobiliyatini pasayishiga va bularni hammasi barchasi insonda psixo emotsional holatni buzilishiga olib keladi endi e, b, e, bir qancha kalsiylar bilan solishtiradigan bo'lsak oddiygina kalsiy gulyukonat mana tuxumni postidan tayyorlanadi inson organizmida yaxshi foyda berishi uchun um, um, o'n bir gramm kalsiy iste'mol qilish kerak kalsiy gulyikonat iste'mol qiladigan bo'lsangiz u ham organizmda olti foiz so'riladi fosfat kalsiylar baliqlarni va hayvonlarni suyagidan tayyorlanadigan bo'lsa bular organizmda o'n to'rt foiz so'riladi aynan yaponiyadagi e, dengiz tubidagi активный korаловый kalsiy tarkibida oltmishta mineralni saqlaganligi uchun va asosi fosfopeptid oqsili vitamin d tri siorat kremniy va siorat kalsiyni o'zini tarkibida saqlaganligi uchun inson organizmida hujayrasida to'qson yetti foiz so'rilishni ta'minlaydi ya'ni o'zidan qoldiq kaldı, qoldirmaydi ya'ni o't tufagingizda buyragingizda tuz va toshlar yig'ilishini ta'minlamaydi aksariyat holatlarda o'sha tuz va toshlarni haydashda bu e, nimamiz mahsulotimiz xizmat qilib beradi endi tarkibiga keladigan bo'lsak mana tarkibi mana tarkibi tarkibida mana gmp standartga ega mahsulotimiz ya'ni xalqaro sertifikatni olgan bu e, gmp standarti oltmish uchta rivojlangan davlatda o'sha ikki yuz o'n xil kasallikda e, sinalgan degan ma'noni bildiradi mana e, tarkibi hisoblanadi aктивный коралловый картины ya'ni bu bitta pochkasi bir oylaga mo'ljallangan -ge bo'lsa bu yerda mana osteartroz uchun olti oylik kurs bor to'liq shu olti oylik kurs bilan osteoroz artrozni davolab chiqib ketish mumkin endi buni tarkibida -e kremniy moddasi bor o'sha kremniy moddasi bizda ishqoriy muhit yaratib beradi organizmimizni tozalash uchun xizmat qiladigan asosiy minerallardan biri ya'ni o'sha keraksiz bo'lgan tuzlar organizmimizda bo'g'imlarimni orasida yig'ilib qolgan har xil tuzlar shlaklar ichak shlaklari jigar shlaklari parazitlar grijalar har xil o'simtalar miyoma kistalar bularni barchasi o'sha kremniy yordamida organizmdan chiqib ketadi vaqtida ular organizmda qolib ketsa ular o'zidan yana o'ntadan ziyod kasalliklarni keltirib chiqarish sababiga ega bo'ladi tarkibida alyuminiy degan mineral bor alyuminiy mineralini asosiy sabablaridan biri teri tanosil kasalliklarini davolash jigar faoliyatini metabolik jarayonni yaxshilash hisobiga organizmni tozalash hisobiga o'sha alyuminiy moddasi teri tanosil kasalliklarini davolashda qo'llaniladi tarkibida kalsiy bor yigirma yigirma foiz kalsiy barcha oltmishta mineralni kalsiy bizga hujayramizga singishida so'rilishida ta'minlab beradigan asosiy elementlardan minerallardan biri hisoblanadi va bunga qo'shimcha ravishda osteoartrozni davolashda suyak to'qimalarini yaxshi rivojlantiradi keyingisi tarkibida magniy bor magniy tinchlantiruvchi vosita hisoblanadi organizmda kislotali muhitni yo'qotadi va kislorod borib yetishini ta'minlab beradi tarkibida kaliy bor yuragimizni mustahkamlashda stenokardiya taxokardiyalarda aritmiyalarda yurak parogida tug'ma paroxlarda mana hozir yosh bolachalarda uchrab turadigan tug'ma paroxlarda juda yam yaxshi yordam beradi yurak qon tomir sistemasini kasalliklarda juda yam yaxshi yordam beradi kaliy yuragimizga qon va kislorodni o'sha havoni yaxshi yetib borishini ta'minlaydigan asosiy elementlardan biri hisoblanadi o'zi aslida buni tarkibida yana mana bu yerda железа bor ya'ni temir temir moddasi bizga o'sha qon hosil qilishda gemoglobinimiz tushib ketmasligida o'sha bizda trombotit miqdorini normada bo'lib turishida o'sha oq ok qon kasalliklarini oldini olishda tromo kasalliklarini oldini olishda juda ham yaxshi qo'l keladigan elementlardan biri ya'ni mahsulotning tarkibida bor keyingisi fosfor ya'ni ko'zimizni o'sha ravshan qilishda зреniyamizni ko'tarib berishda sochlarimizni oqarib ketmaslikda aynan organizmida fosfor yetishmasa insonda birinchi soch oqarishi holatlari kuzatiladi va ko'zlarimizda mana e, ko'rish qobiliyati pasayishiga olib keladi aynan buni tarkibida fosfor saqlanganligi uchun ham o'sha holatlar e, o'sha muammolar bartaraf qilinadi va oldi olinadi buni tarkibida sera bor ya'ni immunitetni tiklab beradigan buni tarkibida kumush bor ya'ni kumushni asosiy vazifalaridan biri bu jigarni filtrlashda foydalaniladi kumush elementidan aynan kumush elementi yetishmayotgan paytda bizda o'sha jigarimizda har xil nojo'ya ta'sirlar jigarimizda qotishlar jigarimizni yog' bog'lab qolishi jigarimizni o'zgarishlari qorayishi gemongmalar mana jigarda har xil dog'larni paydo bo'lishi bu jigarimizda ko'proq taksinlarni yig'ilib qolganligidan dalolat beradi chunki jigar organizmda e, tozalash e, funksiyasini bajaradi filtr funksiyasini bajaradi o'rtoqlar bizni o'sha oziq ovqat e, ratsionimizda har xil fastfodlarni chiqindilari antibiotiklarni e, iste'mol qilishlarimiz o'sha bizni organizmimizda ko'proq shamollashlar yallig'lanishlar tez tez shamollab turishlarini barchasi mana muntazam ravishda o'rganib qolgan tabletkalarni iste'mol qilishlarimiz o'sha medikamentlarni ko'p miqdorda iste'mol qilishlarimiz jigar faoliyatimizni metabolik jarayonini o'zgarishiga olib keladi jigarda o'sha e, kirlanish jigarda ko'proq infeksiyalarni to'lib qolishi jigarda ko'proq viruslarni to'planib qolishiga olib keladi va jigarimizni e, zaharlanishiga olib keladi a kumush minerali kumush mikroelementi o'sha jigarimizni to'liqligicha bizga tozalab beradi mana e, buni tarkibida germaniy degan mineral bor o'sha germaniy minerali organizmimizda e, zombi kletkalar o'lik to'qimalarni o'lik hujayralarni tezroq chiqib ketishiga e, zararli to'qimalarni tezroq organizmda bloklashga o'sha rak e, hujayralarni umuman yo'q qilishgacha germaniy minerali bizga yordam beradi umuman e, preparat e, onkologiyani profilaktikasida ham ishlatsa bo'ladi ya'ni onkologiyani profilaktikasida juda yam yaxshi foydalaniladi buni tarkibida de marganets degan mikroelement bor juda e, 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 ham alohida e'tibor berdim marganetsga, chunki marganets yetishmagan paytda pochka qurishi pochka o'z faoliyatini to'xtatishi pochka hujayralari vaqtida ishlamasligi pochkada kreatin ya'ni oqsil miqdorini ko'payib ketishi organizmda tanada shishlar paydo bo'lishi aynan o'sha marganets mikroelementini organizmda yetishmay turganligidan dalolat beradi tarkibida ko'p miqdorda marganit saqlaganligi uchun siydik hosil qilish va haydash organizmda keraksiz bo'lgan oqsillarni haydab chiqarish vazifasini bajaradi bu mahsulotimiz o'rtoqlar aynan super mahsulot yana buni tarkibida kobit suyak emilashini to'xtatadi xrom sudurgi shaytonlash kasalliklarini davolashda qo'llaniladi oltin tomirlar elastikligini ta'minlaydi tarkibida oltin moddasi bor platina moddasi bor bari rudi mana d tri moddasi juda yam ko'p yod hamma bizni hujayramizga kerak bo'lgan mikro va -ma makro elementlar активный koralловый kartini tarkibida saqlanadi endi bunga qo'shimcha ravishda iste'mol qilinadigan koinzim e, juda yam sevaman bu mahsulotni aynan koenzim mahsuloti bu ferment hisoblanadi aynan buni lanjiviti deb ataydi yaponiyada lanjiviti bu magiya долголетия deyishadi bu narsada kuinzim h fermentini asosiy funksiyalaridan biri bu tabiiy holatlarda koenzimni ko'pgina o'simliklardan hayvonot olamidan olish mumkin ya'ni yaponiyada o'sha sardina degan baliqni iligida to'qson yetti foiz kuinzim fermenti aniqlanganligi uchun bu o'sha yaponiyadagi sarzina balig'ini ilikidan iborat bo'lgan mahsulot hisoblanadi tarkibiga o'sha ichak faoliyatini yaxshilash uchun bu konzim fermentini yaxshi organizmga so'rilishini ta'minlash uchun o'sha turneps маринованный turneps deyishadi yaponiyada o'sha dengizni tubida o'sadigan sholg'om şolğum. o'sha sholg'omni mevasini tarkibidagi sut laktobakteriyasi qo'shilgan tarkibiga ya'ni ichak faoliyatini ichak mikroflorasini yaxshilash hisobiga h organizmda yaxshi so'riladi koinzim fermenti yetishmasa nima bo'ladi shunaqa savol tushadi ya'ni koinzim yetishmasa koeinzim moddasi yetishmasa organizmda energiya bo'lmaydi aynan atf kamayib ketadi organizmlaringiz o'ziga öz kerakli bo'lgan vazifani bajarmaydi sizda holsizlik ko'p terlash kechga qarab turib umuman asab kasalliklari umuman nevrologik kasalliklar hamma narsa jig'ingizga tegishi o'shalar kelib chiqadi ya'ni bu koenzim kinzim h birinchi ki vazifalaridan biri organizmga ate berishni ta'minlab beradi organizmga energiya beradi ikkinchi vazifasidan biri bu e, o'sha antioksidant kuchli antioksidant hisoblanadi aynan bu antioksidant ya'ni e, erkin radikallarni ya'ni o'sha zombi kletkalarni organizmda ko'payib ketishini oldini olib turadi ya'ni erkin radikallarni yutadi o'zida o'sha rакоviy kletkalarni rivojlanishni to'xtatadigan asosiy fermentlardan biri hisoblanadi onkologiyani profilaktikasida juda judayam yaxshi ishlatilinadi endi osteartrozda qanaqa foyda beradi degan savolingizga javob beradigan bo'lsam osteoartroz bugungi mavzumizga taalluqli bo'lgan osteartroz kasalligida kollagen parchalanishni oldini oladi tarkibida kollagen saqlaydi ya'ni tarkibida kollagen parchalanishini oldini olish vazifasini bajarganligi uchun ham o'sha tog'ay bo'g'im suyaklarini orasida kerakli bo'lgan suyuqliklarni ta'minlashda kerakli bo'lgan o'sha желеni ta'minlashda juda yam katta qo'l keladigan asosiy fermentlardan asosiy mahsulotlardan biri hisoblanadi aynan to'qimalarimizga yaxshi yurak qon tomir sistemasida qon aylanishini yaxshilab beradigan tanadagi shishlarni yo'qotadi ya'ni tanadagi shishlarni yo'qotishda judayam yaxshi qo'l keladigan asosiy vositalardan biri hisoblanadi keyingi funksiyasi keyingi vazifasi jigarni metabolik jarayonini yaxshilaydi yurakka nasos funksiyasini beradi aynan yurak qon tomir sistemasida qatnashadigan ferment bo'lib aynan yurakka kislorod bilan qonni vaqtida yetib borishini yurak qon tomir kasalliklarida quvvat kelishi yurakni yaxshi ritmda ishlashini ta'minlab beradigan o'zini normada ya'ni kerakli bo'lgan me'yorida ishlatib beradigan asosiy fermentlardan biri shuning uchun ham buni ladeyisadi yaponiyada ya'ni uzoq umr ko'rish siri deb aytiladi sizni stomatologiyada parodonta degan kasallikdan saqlaydigan asosiy fermentlardan biri hisoblanadi mana olti oylik kursni tarkibida ikkita e, mahsulot bo'ladigan bul bo'lsa programma оздоровительного на одного человека bitta insonga programmalashtirilgan mahsulot mana shunaqa chiroyli mana korobkalarda mana keladi mana korporatsiyasidan buni tarkibida olti oylik kurs ya'ni активный коралловый кальциdan olti dona kanzim h fermentidan uch e, dona e, saqlangan ya'ni koenzim bitta pochkasi ikki oyga yetadi коралловый калцiyni bitta nimasi pachkasi bir oyga yetadi aynan o'sha osteoartrozda davolashda olti oylik kursda to'liq programma hisoblanadi endi bu osteoartroz e, kasalliklarida oziq ovqatlarda nimalardan tiyilish mumkin nimalarni yeyish mumkin nimalarni yemaslik mumkin degan savollaringizga javob berib o'taman aynan shirinliklarda mana marmeladlar jelelar kisellar ichimliklardan ko'proq maqsadga muvofiq bo'lardi foydalanilsa endi nimalardan tiyilasiz o'zida ko'proq suv miqdorini saqlaydigan meva sabzavotlardan tiyilish kerak bularni tarkibiga birinchidan mevalardan o'sha osteartroz kasalligiga chalingan o'zini mana diagnozida osteoartroz deb berilgan kasalliklarda uzum mevasini qovun tarvuz mevalarini sabzavotlardan bodring meva nimasini sabzavotini kamroq mana pomidorni ham kamroq yeyishni tavsiya qilaman chunki osteartrozda suyuqlikni ko'p beradigan mahsulotlardan davolash jarayonida tiyilib turishini maslahat bergan bo'lardim va ko'proq sho'rvalardan mana karamdan ko'proq foydalanishni chunki karam mahsulotini tarkibida ko'p miqdorda kletchatkalar borligi uchun va o'sha ovqatlanish ratsionidan umuman fast fooddan foydalanmaslikni gazli va spirtli ichimliklardan voz kechishlarini sog'lom mana energiya energetik ichimliklardan e, voz kechishlarini so'rab qolar edim va e, to'g'ri ovqatlanish va biologik faol qo'shimchalar bilan hech qanday ximiyaviy dorilarsiz hech qanday xirurgiyasiz operatsiyasiz davolanish yo'lini qilishlaringizni faqatgina tabiiy vositalarga ishonishlaringizni sizlarga tavsiya qilib qolardim va taklif qilib qolardim azizlar mana bugungi osteotroz kasalligi to'g'risidagi ma'lumotlarim shulardan iborat edi meni tinglaganlaringiz uchun o'zingizni sog'ligingizga befarq bo'lmaganlaringiz uchun sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman keyingi juma kungi salomatlik darsimizda aynan boshqa kasalliklarga to'xtalishga o'sha yuqorida keltirib o'tilgan kasalliklarga mana kislotali muhit qayerdan kelib chiqadi nima uchun insonni jig'ildoni qaynaydi nima uchun oshqozon yaralari va qizarishlari mana gastrit kasalliklari qayerdan paydo bo'ladi bularni davolashda nimalarga e'tibor berish kerak bu insonlar qanaqa ovqatlanishi kerak degan savollaringizga keyingi salomatlik darsimizda navbatdagi salomatlik darsimizda to'liqligicha ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman barchangizni yaxshi ko'raman barchangizni xonadoningizga tinchlik osoyishtalik tilayman va hammangizga sog'lom turmush tarziga amal qilgan holatda sog' bo'lishlaringizni hech qachon kasal bo'lmasliklaringizni o'zingiz uchun to'g'ri qaror qabul qilib biologik faol qo'shimchalarni ayniqsa yaponiya biologik faol qo'shimchalarni iste'mol qilib sog'lom hayot kechirishlaringizni tilab qolaman keyingi seminarimizda ko'rishguncha deb qolaman xayr